cash flow degan narsani eshitgansizlar? Shunday proyektlarga tikkinki, ya'ni qisqa muddatli proyektlarga tikkin. 60% pulingni maksimal ravishda qisqa muddatli proyektlarga tikkin. O'shandan 30% pulingni o'rta muddatli proyektlarga tikkin. 30% pulingni o'rta muddatli proyektlar va 10% pulingni uzoq muddatli proyektlarga tikkin. Bu nima degani? Proyektlar agar okupaymizda 6 oydan 1 yilgacha bo'lsa, 6 oydan maksimal 1 yilgacha bo'lgan bo'lsa, ya'ni okupaymiz proyekti, bu qisqa muddatli proyektlar bo'ladi. Buni bankirlar yaxshi biladi. Kim banker edi siz? Yana kim? Ular bank, to'g'rimi? Banklarda ham savdoga beradigan proyektlar nima deyiladi? Qisqa muddatli proyekt. 1 yil maksimum 1,5 yilga beriladi. Tez pul aylanadigan proyektlar. Mana maksimum shuningcha aytadi. Birinchi pulingni 60% iloji boricha qisqa muddatli proyekt. Nimaga? Sizni har kuni pul kelish kerak-da. Har kuni siz baribir ovqatlanasiz, har oyda o'sha baribir xarajatingiz bor sizda. Bir oyda sizni qilishingiz kerak bo'lgan xarajat. Endi hamma pulingizni mana bu yerga tikib qo'ysangiz, yo mana bunga tikib qo'ysangiz, mana bu ya'ni sizga tez pul keladigan proyektlar bo'lmasa, o'sish sekin bo'ladi. O'sish sekin bo'ladi. O'shaning uchun iloji boricha boshida mana bu proyektlarga tikishlik, ya'ni mana shu proporsiyada tikishlik to'g'ri bo'ladi. Endi ikkinchisi o'rta muddatli. 1 yildan 3 yilgacha bo'lgan proyektlar bu o'rta muddatli proyektlar bo'ladi. Bu qanaqa proyektlar? Misol uchun o'rta muddatli proyektlarga teplitsalarga tikilgan proyektlar, bog'larga tikilgan proyektlar, bular o'rta muddatli proyekt. Sizga teplitsa sirasi har oyda daxol bermaydi. Sezon o'tish kerak, u anu bo'lish kerak. Keyin sizga daxol beradi. Uzoq muddatli proyektlar, nima zavod, fabrika, aksiyalarga tikilgan pullar bu uzoq muddatli proyektlar hisob. Qaysidir kompaniya aksiyasini yoki qaysidir zavod qurishga yo'naltirgan proyektlarga tikilgan proyekt bu uzoq muddatli proyektlar hisoblanadi. Shuning uchun aksiyalardan oladigan bo'lsangiz, 10 ming dollardan qanchasini tikishimiz kerak? 1000 dollarni aksiya sotib ol. Mayli, u 10 yil, 20 yil, 30 yilda keyin u senga katta daxol keltiradi. Mana bu 30% teplitsa bu narsalarga tikib qo'ysangiz, sirasi pulingiz qaytmaydi. 2-3 yilda pulingiz qaytadi. Yoki gasinchalarga tiksangiz misol uchun, mana bu tez biznesga misol uchun savdo sotiqlarga pul tiksangiz, mana bu tez qaytimi bo'ladi-da, okupaymiz tez bo'lib, o'sish oson bo'ladi. O'shaning uchun mana bu qoida 60-30-10 qoidasi ham eng asosiy qoidalardan biri hisoblanadi. Ya'ni hammasini bunga tikishlik, hammasini bunga tikishlik, hammasiga bunga tikishlik, ya'ni 100% uzoq muddatli, 100% o'rta muddatli, 100% mana bunga tikishgandan ko'ra mana bu proporsiyada tikishlik to'g'ri hisoblanadi. Yoki ikkinchi varianti bor. Ikkinchi varianti borki, birinchi deydi 7 ta qisqa muddatliga tikkin deydi. Qisqa muddatli. Ha, 7 ta. Keyin 7 ta yetgandan keyin 7 ta o'rta muddatliga tikkin. Bundan olingan foydani evaziga qisqa muddatli foydani olingan evaziga obязательно keyin o'rta muddatliga o'tkin. Keyin 3-chi etapda 7 ta uzoq muddatliga o'tkin. 7-7-7-21 sxemasi ham juda ko'p millionerlar tavsiya qiladigan sxema hisoblanadi. 7 ta qisqa muddatli, keyin 7 tadan keyin 7 ta o'rta muddatliga, keyin 7 ta uzoq muddatli proyektlarga pul tikishlik ham liba mana bu faktorda keting, liba mana bu faktorda ketishlik ham to'g'ri hisoblanadi. Agar sizda hozirgi kunda misol uchun 10 mingiz bor, mingizga uzoq muddat kelmasa, просто 10% tashab yig'avorishingiz kerak, chunki o'sha uzoq muddatligi yetguncha, просто так yetmasa ham boshqasiga tikib yormaslik kerak-da. Baza fond sazdavat qilib, keyin yo'naltirish kerak.